Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Dadam, uyqudan tursam, подарка kelibdi mana. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? Ochib ko'ramiz. Chuf, o. Oho. Qani, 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 nima ekan deydi. Qani, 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 qani. Mana bo'lmasam sizlarga. Mana. Ha. Rahmat katta e'tibor uchun. Oho. Oho. Mana senga deb turibdi. Husniddin Media deydi. Omad yor bo'lsin. Mana shunaqa подарка uchun, e'tibor uchun katta rahmat. Juda xursand bo'ldik. Bu, manimcha, adashmasam, shunaqa o'rtoqlarga, yaqinlarga подарка qiladigan подарочный anaqa, ha, adashmasam.